Assalomu alaykum. Tundaliklar deb nomlangan ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni el sevgan san'atkor, O'zbekistonda va Qozog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Azim Mullaxonov bo'ladilar. Xush kelibsiz. Siz bilan suhbatni boshlash biroz men uchun hayajonli kechyapti, bilasizmi nima? So'z kelmasa, yurakni ochilishi qiyin kechadi. O'sha yurakning so'zi o'zi bilan keladi. Hozir siz haqingizda juda ko'p narsalarni biladiganga o'xshayman. Lekin ro'parangiz hali hech narsani bilmasligimni his qildim. Bir yopiq eshikka o'xshaysiz. O'sha eshikning ochilishini sizdan kutyapman. Tun sizda qanday boshlanadi? Tungi oqshom payti, ishdan qaytib kelgan paytingiz shunday ijod yolg'izligi bilan boshlanadimi yoki oilaviy davrada, qizg'in bir davrada yuragingiz yechiladigan paytlari qanday kechadi? Meni qiziqtirgan birinchi savol mana shu bo'ldi. Endi hamma insonlarga o'xshab har qanaqa kechadi deyman. Chunki faqatgina endi men tunlari faqat ijod bilan iborat tunlarim desam ham noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun albatta shu oila atrofida ham bo'ladi. Nabiralarimiz bilan bo'ladi. O'zim masalan endi shu televizor ko'rish bilan ham band bo'laman. Lekin ko'pincha she'r kitob tola qilish bilan ham bo'ladi. Chunki baribir endi shu san'atda bo'lganligi uchun bevosita qo'shiq bilan bog'liq bo'lganligi uchun hayotim albatta she'r kitoblarni varoqlash bilan ham o'tadi. Mana shu yo'l-yo'lakay kelayotib, nimalar o'tdi xayolingizdan? Qaysi vaqt parchalarini mana shuni gapirib kelishim kerak, gapirishim kerak yoki qaysi mana shu narsalar men uchun o'ta muhim ekan deb yuragingizdan beixtiyor o'tdi. Yarq etib o'tilgan kadrlar deydi-ku, oltin kadrlar. Hayotingizning oltin kadrlari. Hayotimning oltin kadrlari endi bevosita onamlar bilan bog'liq bo'ladi. Men ko'pincha shu televideniya bo'ladimi, san'atga bog'liq bo'lgan har bitta ko'rsatuv bo'lsa, har bitta shu qo'shiq yaralishi bo'ladigan bo'lsa, avvalambor onalarni eslayman. O'sha bolalikka qaytiladi. Bolalik chog'larimni eslayman ko'pincha. Otamlarni eslayman, akamlarni eslayman. Shu oilamizdagi o'sha yoshlik, bolalik paytlarimga ko'pincha qaytaman. Bolalikda qanday bo'lgansiz? Sho'xmi yoki hozirgidek vazmi, sabr toqatli, yuvosh bola bo'lgansiz? Sho'x bo'lganman. Lekin hech sho'x bo'lganga o'xshamaysiz. Juda ham sho'x bo'lganman. Yoshligimda, bolaligimda juda ham sho'x bo'lganman, erkak bo'lganman. Xo'sh. Onangiz qanaqa ta'riflardilar? Chunki men eng kichkinasi bo'lganman-da oilamizda. O'shaning uchun ham erkak bo'lganman. Degan bevosita san'at bilan bog'liq bo'lganligi uchun oilamiz juda ham g'ovjin bo'lardi. Oilamizda ko'plab mehmonlar bo'lardi. Komiljon aka ota-onasidan tortib, Olmaxon opa Hayitovalar, keyin ko'plab shoirlarimiz bo'lishardi. Biz o'sha Habibiy domlani qo'shnilari bo'lganmiz. O'shaning uchun ham Turab to'la, Sabir Abdulla, keyin yana ko'p bizni o'sha ko'chamiz san'atkorlik ko'chasi bo'lganligi uchun ham o'sha yerda ko'chamizda Komiljon aka Jabborov, Sattor Erashev. Bular san'atkorlik ko'chasi bo'lganda, shoirlar san'atkorlik ko'chasi bo'lgan. O'shaning uchun ham bizni uyimizda juda ham ko'p uchrashuvlar, ko'p shunaqangi yig'ilishlar, ijodiy muhit bo'lardi. O'shalarni eslayman. Xo'sh. Erkak bola bo'lganman, deyapsiz. Shu onangizni qattiq tanbih eshitgan paytingiz bo'lganmi hech? Ha, albatta, erkak bo'lgandan keyin, sho'x bo'lgandan keyin tanbih ham eshitardik. Eng unutilmas kun yoki eng bir xafa bo'lgan kuningiz yoki onangizni, otangizni xafa qilib qo'ygan kuningiz? Endi unaqa kunlar ham ko'p bo'lgan. Masalan, endi hozir eslaydigan bo'lsak, endi urgan paytlari ham bo'lgan. Shunaqa? Talabchan bo'lganmilar? Urgan paytlari ham bo'lgan. Endi narsa bekorgamasdir. Otib yuborgan paytlari ham bo'lgan. Endi u men o'ylaymanki, insonlarda hammasida bu narsa bo'ladi deb o'ylayman. Chunki endi inson borki, uyda albatta
bir xil aytadi, masalan, meni masalan olam urgan yo otam qattiq gapirgan, boshqa deydi. O'ylaymanki, bunaqa narsalar albatta bo'ladi, bunga xafa bo'lish kerak. Bo'lish kerak ham. Chunki endi o'sha bu bolaning foydasiga. Bolaning foydasiga bo'ladi. Keyin o'sha husiz ma'nimcha ilojisi yo'q deb o'ylayman. To'g'ri. Mana shunday lahzalarda o'zi ota-ona bolani katta bir hayotga tarbiyalayotgan bo'ladi. Ota-ona bolani yaxshi ko'rgani uchun erta kimdir uni masalan qattiq gapirib, qo'yib qo'ymasligi uchun aynan mana shu hayot maktabini berayotgan bo'ladi. Mana shu saboqlardan keyin u katta maktabga mustaqil o'ta oladi farzand deb o'ylayman. Chunki bir narsa bor, chunki burgutlar bolasini papalab, pipalab o'stirmaydi. Ular cho'qib-cho'qib o'stiradi, chunki ularning qanoti keng bo'lsin. Hech kim chiqmagan osmonlarga, balandlarga chiqsin uchun burgutlar shu polaponini cho'qalab o'stirarkan va cho'qqilardan tashlab yuborarkanki, u mana shu hayotning katta-katta mashaqqatlariga tayyor turishi uchun. Mustaqil bo'lishi uchun. Chunki u burgut. Albatta. Ota-onalar endi yomon bo'lsin deb hech qanaqa ota-ona menimcha tanbih bermaydi. Urushmaydi ham, masalan bir qo'ymaydi ham. Chunki farzand o'sha kerak bo'lganda, o'sha katta yo'lga chiqqanda, mustaqil hayot yo'lida borganda qoqilmasin deydi. Shuning uchun keyin yana bitta narsa borki, o'sha xalq oldida, el oldida meni uyaltirib qo'ymasin deydi. Xuddi shu. Menimcha onangiz mana shu har bitta qadami qanchalik sizga nisbatan talabchan bo'lsalar, men shunday deb o'ylayapman. Talabchan bo'lgan bo'lsalar kerak Farog'at Rahmatova, chunki hayotda, sahnada ham, hayotda ham Farog'at Rahmatova o'ziga nisbatan juda katta talabchan ayol bo'lganlar va shuning uchun ham aynan san'at hayot uni talabchan bo'lishga o'rgatgan deb o'ylayman. Chunki hayotning o'zi ustoz, hayotning o'zi darsxona. Bu mustaqil ijod yo'lini bosib o'tish ayol kishi uchun unchalik oson emas, juda murakkab. Agar bunday ijodkor, katta bir san'at egasi bo'lgan ayolning farzandlari ham san'at ichida bo'lsa, u ikki karra tarabchan bo'lishga harakat qiladi, majbur o'sha narsa uchun. Buni kimdir to'g'ri tushunadi, buni kimdir to'g'ri tushunmaydi. Aslida onangiz qanday bo'lganlar hayotda? Men shu deb o'ylayapman. Onam haqiqatan ham juda ham talabchan bo'lganlar. 15-14 yoshlarida Toshkentga olib kelishgan ekan o'sha paytda. Endi o'sha Uddali Maftuniy man kinosi bor-ku. Xuddi o'sha kinodagi o'sha paytda o'sha Halima Nosirova, o'sha Sator Yarashevlar, keyin o'sha Mahmudjon aka G'ofurovlar bilan birgalikda o'sha 14 yoshlarida shu birinchi Yangiyo'l shahriga olib kelishgan ekan. Keyin Yangiyo'l shahridan mana shu urush davrlariga yaqin keyin Muqimiy teatri qurilib, o'sha Muqimiy teatriga olib kelib, o'sha men aytgan hozirgi Habibiy ko'chasi, o'sha ko'chasida o'sha san'atkorlarni, shoirlarni hammasi bir to'plangan, o'sha bir ijod bo'lsin deb to'plangan ekan. Keyin 2-chi yillari bu. Shu urush davrlarida bo'lgan. Onamlar shu kelganlaricha o'sha to hayotdan ko'z yumgunlaricha faqat teatr Muqimiy sahnasida bo'lganlar. Endi qariyb 70 yildan ortiq bo'lganlarda bir qiziq voqea bo'lgan. Endi biz o'sha eski mahalla bo'lganligi uchun men kichkina bolalik paytimda meni kichkina kostyumim bo'lgan ekanda, kostyumga qo'llarni tiqqanlarida o'sha yerga chayon kirib qolgan ekan. Keyin onamni qo'llaridan chaqqan. Bu chayon juda ham katta bo'lganda. Keyin istima bergan, boshqa bergan. O'sha paytda onam borib spektakl o'ynashlari kerak bo'lgan. Spektaklda katta rollar bo'lgan. Endi o'sha Tohir Zuhra bo'lganmi, Layli Majnun bo'lganmi, o'sha paytda juda katta spektakllar qo'yilgan. Endi odam juda ham ko'p bo'lgan spektakllarga. Lekin shunda borib, baribir o'sha spektaklga borib, o'sha spektaklni o'ynaganlar. Hech narsani bildirmaganlar. Bildirmaganlar. Keyin oradan ancha vaqt o'tgandan keyin otalari, onalari yoshliklarida o'tib ketganlar, onam 4 yoshda qolganlar onadan. Keyin bobomiz bor edilar. Bobomiz keyin 80 yoshdan
oshiq yashaganlardi. Keyin bobomiz o'sha ayamni yana teatrda o'sha bir katta rollari bo'lgan paytda bobomizni o'tganlari haqida xabar kelgan. Endi teatrda odam yig'ilgan, ketib bo'lmaydi. Ularni boshqa o'rinlarni bosadigan nima bo'lmagan, shunda ham borib bildirmasdan o'ynab kelganlar, keyin rost yig'laganlar. Otam albatta san'atda bo'lishganligi uchun ota-onam sababchi bo'lishgan, chunki teatr sahnasida katta bo'lganmiz. Keyin juda ham musiqaga qiziqqanman. O'sha teatrda endi konsertni o'zini bir konsertga boradigan alohida konsertga gastrol safarlariga boradigan cholg'uvchilar ham bo'lardi-da teatrda. Chunki usiz ilojisi yo'q edi. 45 kun katta o'sha gastrol safarlari bo'lardi. Shunda bo'linib ketardi. Masalan, qaysidir bir qismi teatrda 45 kun spektakllar bilan yurardi, ikkita brigada bo'lib bo'linardi-da, brigada deyilardi endi o'sha paytda. Ikkita brigada bo'lib bo'linardi. O'sha ikkita brigada konsert dasturlari bilan chiqilardi. Onam endi ko'pincha o'sha konsert dasturlaridan bittasini olib borib, respublika bo'yicha o'sha 45 kun ba'zi bir masalan Vohaga boradigan bo'lsa, keyingi yilga Vodiyga boriladigan bo'lardi. O'shanda meni ham birga olib ketardilar. Shunda borganimda endi chalg'uvchilar, sozandalar bo'lganligi uchun o'sha siz rubobingizni berib turing, siz dutoringizni berib turing, siz toringizni berib turing deb shularnikini musiqa asboblarini olib chalib sekin-sekin o'rganganman. Kim biladi, ota haqida qo'shiqlar ko'p, lekin ota haqida shu qadar samimiy, yurakka bir g'amlar soladigan, bir munglari bilan odamni tiriltiradigan, bir armonlari bilan yurakka g'alayonlar soladigan boshqa qo'shiqni topa olmaymiz nima uchundir? Oddiy shu gazeta sotadigan kioskga deydilardi, endi shu do'konchaga borib qarasam, Sharq yulduzini ko'p olardim. Sharq yulduzini olib albatta varoqlab o'shaning ichidan she'rlar qidirib topishga harakat qilardim. Ko'p she'rlarimni Sharq yulduzidan topganman. O'sha Zohirjon aganmi, o'sha kechalar degan qo'shiqlari, she'rlarini qo'shiq qilganman. Shuni ham Sharq yulduzidan topdim. Ke yana oldim deb aytdimki, shu Sharq yulduzidan nimadir chiqadi baribir deb. Olibni qarasam, derazamni ostida tongda sayragan qush sizmasini otadib boshlagan ekan. Aytingcha chiroyli boshlangan ekan bu hayotiy boshlangan ekan dedim. Keyin sekin-sekin o'qib turibman. Endi bunda gitaramni osib olganman, o'qib turib bolalarni kutib turibmiz. Endi sozandalar kelishi kerak. O'sha payt Abdullajon Somarov yuradi, hozir O'zbekiston xizmat ko'rsatgan artist. O'sha payt Ikromjon Muroqbilov yuradi, keyin Baxtiyorjon Qobirov degan yurishardi bas gitara chaladi. Shu bilan keyin sekin bolalar kelib qolishdi. Bolalar kelishdida keyin men aytdim, mana she'r dedim, menga yoqdi, yaxshi qo'shiq bo'ladi shundan. Keyin ular ham ko'rishdi, qanaqa bo'lar ekan dedim. Aytdim, zo'r bo'ladi, bugun shuni aytib beraman dedim. Sen qanaqa aytasiz dedim. Aytdim, aytib beraman, ko'rasizlar. Shu bilan yurakka keldim ohangi. Muzikasi bormi deyishdi ular. Aytdimki, men chalaman dedim, sizlar qo'shilasizlar. Shu bilan keyin men aytdimki, Abdulla shuni boshiga dedim, bir skriptkada kirish qismini qilinsa. Desam, bir marta chalgandi, o'sha haqiqatda o'rniga tushgan ekan. Lekin hozirgacha shuni yengidan boshqatdan yozaman dedim. Lekin o'sha skriptkani boshidagi o'shunaqa ijroni ko'zim yetmadi boshqa unaqa chiqishiga. Biz shunday xalqmizki, faxrlanishga haqli bo'lgan xalqmiz. Ya'niki, bizgacha bo'lgan qanchadan qancha avlodlarimiz, buyuk san'atkorlar ichimizda mana shu ohanglarni yig'ib bo'lgan milliy merosimiz, ruhiyatimizda, qonimizda shakllanib bo'lgan shunday bir kodlar borki, sirli kalitlar borki, agar o'sha milliy musiqamiz, o'sha kuchli so'zlar, ruhiyatimizni o'stiruvchi so'zlar bilan uyg'unlashganda o'sha qo'shiqlar biz ichki ruhiyatimiz eshiklarini ochib yuboradi. Agar o'sha
kodlar yuragimizga jazillab teksa, o'sha so'zlar, o'sha musiqalar. Biz o'sha insonning ichidagi ochilmagan o'sha sirli eshiklarni ochishimiz kerak. Insonning ichida qancha eshik bor? 100 ta eshik bo'lishi mumkin, 1000 ta eshik bo'lishi mumkin, undan ham ko'p bo'lishi mumkin. Bu ilohiy eshiklarni barbi qulf kalti avvalo yaratganning qo'lida, lekin ijodkor ham barbi o'sha komillik yo'lida xizmat qilayotgan inson bo'lishi kerak deb o'ylaymiz. Shuning uchun faqat quloqimizga kelib urilib, asabimizni atrofida aylanib keyin unutilib ketadigan ko'chani shovqiniga o'xshagan narsalar emas, haqiqiy mana shu ichimizga singib ildiz otib ketadigan o'sha qo'shiqlar bo'lishi kerak va bu yo'lda biz kerak bo'lsa talabchan ustoz bo'lishimiz kerak deb o'ylayman. To'g'ri fikrlayapsiz. Keling biroz chalg'ay. Otangiz haqida shunday bir qo'shiq yaratdingiz. Lekin baribir onangiz haqidagi qo'shiq hali u qadar yaralmagandik. Yoki qo'shig'im topolmayapsiz, so'zini topolmayapsizmi? Oxirgi qo'shig'im sal ma'qul menga masalan. Masalan, qanday hirgoy qilingchi? Borlig'imning boisidir, onayi zorim onam. Topganim baxtim, najotim, davlatim borim onam. Davlatim borim onam. Topganim baxtim najotim, davlatim borim onam. Davlatim borim onam. Olib borib uyga qarab o'qib ko'rdim, turdi o'qib ko'rdim, turdi. Keyin aytdimki, lekin yaxshi yozilgan ekan shu she'rdan nima bir qo'shiq chiqish kerak deb. Oradan ancha vaqt o'tgandan keyin ohangi yaraldi shu qo'shiqni. Azim aka, hozir Sharqiy yulduzni o'qimay qo'ydingizmi yoki Sharqiy yulduzni bu qadar sizga yuragingizga yaqin she'rlar chiqmay qo'ydimi? Ochig'ini aytsam, qidirib qattiq bilmayman. Oldin juda ko'p bo'lardi. Hozir qattan topsam bo'lar ekan shuni. Masalan, o'sha ota qo'shig'ingizni juda ham bir ommabop bo'lib ketgani sababi ohangi emas, balki shoirning o'ta yetuk ekanligi haqida hech o'ylab ko'rmaganmisiz? Uyam to'g'ri gap, lekin endi bilasiz, men shu faqat bitta shoirlarni she'rlari bo'lmasa-da menga, men shu har xil shoirlarni she'rlaridan qo'shiq qilishni yaxshi ko'raman. Ochig'ini aytsam, ko'p tanilmagan shoirlarimiz ham nimalarni berishadi, she'rlarini menga berishadi, uyda bor she'rlar ham. Ularni ichidan ham qidirib ko'raman. Masalan, siz Xurshid akadan xuddi shu mavzudagi she'r yozib bersangiz deb hech aytib ko'rganmisiz? Bilasizmi, qanaqadir bir ataylabdan yozilgan bo'lish kerak emas deb o'ylaymanda. Lekin bu shoirlar ataylab yozadi, qo'shiq uchun yozadi demayman, lekin qaysi bir mavzu bob ularniki ko'proq? Nima uchun shunaqa deb o'ylaysiz? Men hech biriga bir hasad uchun aytayotganim yo'q, aksincha. Balki men shoir bo'lganligim uchun to'g'ri talqin qilolmayotgandirman, balki siz san'atkorlar shular ko'proq nima qiziqtiradi? Lekin bilasizmi, hozirgi endi yoshlarimizga hozir nima desam ekan, yoshlarimizga so'zlari sodda bo'lishini xohlaydi. So'zlari sodda bo'lishini xohlaydi. Iloji boricha ular qofiyaga ham ahamiyat bermasa-da, shu so'zi sodda bo'lib, men seni sevdim, sen meni sevmaysan, bugun kelishing kerak edi, sen kelmading, ertaga kelgin, jonim jonim, seni kutaman desa-da, o'shani bir qanaqadir bu sho'xchang musiqaga qo'yib shuni aytib 15 marta qaytarib tezroq yetib borsa degan fikr bor ularda. So'z ham muhim emas. Ha, so'z ham muhim emas. Endi hozirgi masalan o'sha mayli hech bo'lmaganda mana shu shoirlarimiz mayli endi bularniki ko'proq bo'lgan bo'lsa ham har holda qofiyasi bor. Har holda endi bir xillarini bunaqa qilib yozilgandan ko'ra o'ylaymanki sal hech bo'lmasa shunaqangi she'rlar yetsa ham mayli deb o'ylayman. Mayli, she'r o'z yo'liga qo'shiqqa balki qaytarmas. Men onangiz haqida so'ramoqchiman. Bilasizmi? Otani yo'qotish, osmonni yo'qotish, onani yo'qotish, inson oyog'im tagidagi yerni yo'qotish bilan shunday muallaq qolar ekansiz. Ota-ona o'tgandan keyin bu dunyoda go'yoki hech kimning
o'z ruhiyatingizni yo'qotib qo'yarkansiz-da. Sizchi? Juda to'g'ri gap. Endi otamizni yo'qotganimizda o'sha 98-yilda endi biz hayotimiz shunaqa bo'lganki, otam bilan onamlarning hayotlari yaxshi bo'lmagan. O'sha bir men 2-3 sinfga o'tgan paytlarimda bular alohida turishga majbur bo'lishdi, bularning hayotlari bo'lmadi. Keyin otam bilan ko'rishib tursak ham, biz endi har kuni birga bo'lmaganmiz, demak, onam bilan lekin har kuni birga bo'lganmiz. O'shaning uchun otam vafotlarida ham menga juda bilindi. Otam vafotlari ham bilindi-ku. Lekin onam men bilan birga turganliklari uchun o'sha 89 yosh 90 ga borganlaricha meni yonimda bo'lganliklari uchun keyin onam o'tganlaridan keyin men ham o'sha paytda ancha yoshim katta bo'lganligi uchun onamni yo'qotishim menga juda ham bir katta bir zarba. Zarba bo'ldi. Keyin shunaqangi endi hayot shunaqaki, bilib bo'lmas ekan. Aytishadiki, bir kelsa, birin ketin kelar deb. O'sha onamlardan oldin men akamlarni yo'qotdim. 12-yilda akamlar 2012-yilda akamlar vafot etgan bo'lsalar, 13-yilda kenayimiz vafot etdilar. Keyin 2014-yilda onamlar vafot etdilar. Keyin o'sha birin ketin kelgan, o'sha yo'qotishlar, birin kelgan kelgan o'sha dardlar, boshqalar juda ham bir odamga qattiq ta'sir ko'rsatar ekan. Uni ta'siri qiziqarli shunday ekanki, boshidagi bo'lgan ta'siri juda unchalik bo'lmasa ham, keyin oradan qancha vaqt o'tgan sarin o'shani og'rig'i, o'shani zarbasi kuchayib borar ekan-da. O'shaning uchun bekorga aytilmas ekanki, onangni qadrini bilgin, otangni qadrini bilgin. O'sha ota-onani xizmatini vaqtida qilgin deb ko'pincha pand nasihatlar berishadi. O'sha berilgan pand nasihatlar haqiqatligini o'sha yoshingiz o'tib boshingizga tushganda ko'proq bilarkansiz. O'shaning uchun yoshligim beboshligim degan fikrlar bo'ladi-ku. O'sha hamma gaplar o'sha ota-bobolarimizni aytgan hamma gaplarim to'g'riligiga men ishondim. Hayot tajribamdan, boshimdan o'tganligi. O'shaning uchun ham men ko'proq onamlar bilan birga bo'lganligim uchun ham onamlarning vafotlari menga juda ham bir juda katta bir qayg'u bo'ldi desam bo'ladi. Zarba bo'ldi. Keyin endi u o'zi onani yo'qotish haqiqatan ham bu bir ona bilan farzand o'ylaymanki, bu bitta bo'ladi o'zi. Ajrata bo'lmaydigan bo'ladi-yu, o'sha umrun oxirigacha tiriklik paytida, o'sha bo'lgan paytida bu narsalar bilinmasa bilinmaydi. Chunki onam bor-ku deb o'ylaydi. Farzandi bo'ladigan bo'lsa, farzandim bor deydi. Lekin agar bir-biridan ajralib qoladigan bo'lsa, ana o'shanda uni o'sha salbiy holatlari, o'sha sog'inish deymizmi, o'sha bir ichkish deyiladimi, o'sha narsalar juda ko'p bilinadi. Nima uchun shuni vaqtida bilmadim ekan? O'sha payt onam bor edi-ku. Nima uchun birro borib kelmadim? Nima uchun o'sha kuni kechqurun bir pas bo'lsam qo'ng'iroq qilib qo'ymadim? Degan ichki bir narsalar shu qadar ichingizdan o'taveradiki, lekin uni bu dunyodan topa olmasligingiz bu eng katta bir nima deydi, og'riq. Eng yomoni shunda-da. Ovozlarni sog'inasiz, nidorini. Ota-bobolarni o'sha yana o'sha gaplariga, yana o'sha ota-bobolarimizni har birta aytgan o'sha armonli dunyo deyiladi, o'sha armonli dunyosi bo'lsa kerak deb bo'ldi. Aqlimiz bilan tan olamiz, lekin ko'nglimiz bilan nima o'sha narsani toki o'sha istirobga kelgandan keyin yashab o'tamiz. Nima uchun shu narsani bilmaymiz? Odamzotmizdan. Nimalarni ko'p masalan afsuslanasiz onangizni eslaganda. Menda afsuslanamanki, o'sha paytda endi o'tirganmiz onam bilan, masalan o'tirganmiz, ijodlarimni ko'p namunalarini ko'rsatganman. Menga o'sha yoshim katta bo'lganda ham o'sha ota qo'shiqlarini ham eshittirganman, o'sha shaytanat qo'shiqlarini ham aytib berganman. Kerelik o'sha joylarini to'g'riladigan joylarini, tanbihlarini berganlar, ovozingni bunaqa emas, bunaqa chiqargin deganlar.
tanbehan berarmidilar? Albatta. Albatta, ovozing ingichka qilmagan, ovozing yo'g'on bo'lsa, erkaklarnikiga o'xshab chiqsin deb juda menga tanbeh ko'p beradi. Yoqmagan paytlari bo'larmidi o'sha paytda? Yoqmagan paytlari ham bo'lardi endi, men tushunmasdim. Lekin baribir ettilarmi? Hozirgi paytga kelganda endi biladigan bo'lib, endi har bitta o'sha aytgan fikrlari bejizga emas ekan. Bejiz emas. Hammasi mening foydamga ekan o'zi aslida. Juda yaxshi farzand bo'lgansiz. Juda ham yaxshi farzand bo'lgansiz. Kamchiliklarim bo'lgan deb o'ylayman men. Nima armon bo'lgan sizga? Masalan, nima qila olmadim onam uchun? Mana shu narsa menga. Endi onamlarga men juda armonlarim ko'p. Men endi bizda shunaqa hayotimiz shunaqa bo'lib qolganki, o'sha bir hovli olib olib chiqib ketaman deganman onamlar. Endi biz o'sha ko'p qavatli uylarda qolib ketdik o'sha payt. Hayot taqozosi bilan shunaqa bo'lib qoldi. Men shu odamlarni shu bir alohida joy qilib olib chiqib ketsam-da, o'sha joyda o'zlariga bir chiroyli, mayli katta bo'lmasa ham kichkina bir nima qilib yursam, har doim yonimda bo'lsalar degan fikr bor edi. Lekin tirik paytlarida o'sha armon bo'lib qoldi men uchun. Ayniqsa ijodkor uchun bir parcha hovli bo'lsa, yer o'zimniki, osmon o'zimniki, bemalol baralla qo'shiq ham aytishim mumkin. Qo'ni qo'shnilarga halol kelmaydi. Masalan, 4 xona, 5 xona katta-katta uylarimiz bo'ldi. Lekin men o'sha onamlarni shu hovliga olib borib, o'sha yerda bir suvla sepib, o'sha yerda bir olib o'tirishga orzu qiluvdim, bo'lmadi shu narsa. Men o'ylaymanki, juda badavlat odamlarda ham qanaqadir bir armoni bo'lsa kerak deb o'ylayman. Balkim hayotidami yoki bir ichki dunyosidami qanaqadir orzu-havas kamchiliklari bo'ladi. O'shaning uchun bekorga armonli dunyo deyilmagan deb o'ylayman. Hech sizga bir og'irligini ko'rsatmagan paytlari bo'lganmi onangizda? Qaysi bir turmush chorrahalarida o'zi juda katta muammolarni o'zi yechish kerak bo'lgan, lekin farzandlariga bildirmayapti. Shunday paytlari bo'lganmi? Onamlar o'zi ko'p narsani o'zlari yechadigan inson bo'lganlar, ko'p narsalar. To'g'ri, qat'iyatli ekanligini bilamiz. Bizga ko'p yordam berardilar. Yordam berardilar, lekin ijoddan emas. Masalan, menga borib o'g'limni balon qilinglar, o'g'limga qismadan beringlar degan gaplarni gapirishdi, juda uyalardi. Or-nomus qilardi. Hech qachon siz uchun bir san'atda imkoniyat, imtiyoz so'ramaganlar. Moddiy tarafdan agar qo'llaridan kelgan yordamni berardilar. Lekin san'at tomonidan imtiyoz so'rashlari juda qiyin bo'lardi. Iloji boricha so'ramaslikka harakat qilardilar. Sen o'zing to'g'irlagan, o'zing etgan, konsert bergan, boshqa qilgan, yurgin deb, mana viloyatlarga ham ko'p chiqishimga onam sababchi bo'lardilar. Viloyatlarga borib konsert berib kelgan bo'lardim. Shu onam sababli mana O'zbekiston bo'yicha hamma viloyatlarga borib konsert berib kelgan. Bu sizga juda katta maktab bo'lgan, tajriba bo'lgan. Lekin og'rigan paytlaringiz ham bo'ladimi? Shu onam katta. Boshida yoqmagan paytlari ham bo'lgan. Bir og'iz so'zi bilan shu o'tkazib borsa bo'ladi yo shunda. Yozlarda yozda borgin dedilar. Mana Qashqadaryo taraflarga ko'p borgin dedilar. Borganmisiz Qashqadaryoga? Borganman, juda ko'p konsertlarga borgan. O'zlari birga olib borganlar. Keyin o'sha paxtazorlarda, o'sha chorvadorlarga borib konsertlar qo'yib, o'zlari birga olib borganlar. O'zlari tashkil qilib berganlar konsertlarni. O'sha konsertlarga borib ko'rib, o'sha lekin hozirgi paytda o'sha juda ham bir nima deydi, haligi men uchun bir juda katta ko'rganim qoldi deb o'ylayman-da shu joylarni. Shu joylarni, dalalarni, ularni ham o'ziga yarasha gashti bor. Hozir o'sha paytda yoqmagan bo'lishi mumkin menga, lekin o'sha hozir boraman, issiqda nimalarga borib, kichkina klublarda konsert qo'yib, issib ketadi, terlab ketadi odam deyilgan, lekin hozirgi paytda o'sha narsalarni eslasam bir boshqacha ko'rinarkan. Albatta, o'sha men bo'lmasa teatrda ishlamasdim. Men boshqa joyda o'sha payt endi O'zbek estradasi bo'ldi. O'sha estradasida ishlagan paytimda ham borib kelamiz dedilar. Keyin men teatrni nimasini olib boraman deb, san ham borasan deb, o'sha yerga konsertga qatnashasan deb
Qobori qatnashtirardilar meni. Yaxshi ko'rarmidilar har qalay Qashqadaryoni qanaqa qarardilar? Men tug'ilgan joylari albatta har yili bir marta borib kelmasalar bo'lmasdi. Har yili emas-ku. Iloji bo'lsa har 2-3 oyda bir borlardi. Lekin konsert dasturlari bilan, o'sha gastrol safarlari bilan har yilda bir marta borlardi. San'atga otangiz ham, onangiz ham o'zlari kirib kelganlar, baribir. Mashaqqatlarni yo'l-yo'lakay o'zlari ochib o'sha yo'lni, o'zlarini o'zlari kashf etib kirib kelganlar va san'at shunday bir mashaqqatni talab qiladigan yo'l. Siz san'at ichida tug'ildingiz. Taqdir qaysi bir darajada sizni mana shu san'at uchun tanladi. Tanlagandek bo'ladi-da. Mana bu tanlanish ba'zan sizga og'ir kelgan paytlari bo'ladimi? Agar chunki sizning oldingizda ota-onangiz juda katta ustozlar turibdi. Ularning bir yuksak muvaffaqiyati sizga yuk bo'lib tushishi mumkin. Faloncha Falonchayevning o'g'li, faloncha Falonchayevaning o'g'li, u ham xuddi shunday bo'lish kerak degan bir nigohlar qarab turadi-da sizga millionlab. Ana shu paytda men o'zimni isbotlashim kerak uchun san'atga kirishim kerak. Ulardan boshqacharoq o'zimni uslubimni, o'zimni yo'limni isbotlashim kerak degan narsa sizni ezib qo'ygan paytlar bo'lganmi yoki qaysi biri o'ng'ayroq bo'lgan? Balki bu qadar bir mashhur oilada tug'ilmasam, oddiy bir oilada tug'ilganimda yaxshiroq bo'larmidi deb ichingizdan shunchaki kechingan o'tgan. Ichingizdan shunchaki o'tgan kechimalar bo'lganmi? Endi yoki bu baxt haqiqatan ham sizga tom ma'noda baxtligini endi his qilyapsizmi? Albatta men faxrlanaman onamlar bilan. Endi bilasizmi, san'atni o'zi bu san'at, adabiyot o'ylaymanki, insoniyatni eng o'sha insoniyligini ko'rsatadigan cho'qqilaridan biri deb, cho'qqilari deb o'ylayman. Cho'qqilardan biri emas, bu cho'qqilari deb o'ylayman. Chunki san'at, adabiyot bevosita bir-biri bilan bog'liq deb o'ylayman. Bir-biri bilan bog'liq, ayniqsa qo'shiqchilik san'atida o'sha endi buni tushunish uchun ham insonda o'ziga yarasha iste'dod bo'lish kerak. To'g'ri. Ba'zi bir paytda shunaqangi paytlar bo'lib qolganki, shu san'atkorni bilmasdan, san'atkorni o'sha san'atni, adabiyotni tushunmaydiganlarni qanaqadir davralariga tushib qolganda shunaqangi fikrlar menda bo'lgan. Shu san'atni men, shu yo'lni bekor tanlamman. Shularga men qaraganda menga juda og'ir botgan paytlar bo'lgan. Keyin men o'yladimki, yo'q. Masalan, xalqimiz orasida san'atni, adabiyotni haqiqatda mavqeyini baland deb biladigan, bunga havas qiladiganlari ko'p. Albatta. Lekin o'zimga o'zim aytdim-da, san bitta ikkita shu tushunmagan hayotda shu avom bo'lib qolgan, masalan, hayotda bir yashashi faqat moddiy tarafni o'ylab qolgan, nafs o'ylagan, oddiy bir nima deydi, bir endi pul qopi deydimi? Ha, to'g'ri. Pul qopi bo'lgan insonlarni san oddiy hamma xalq bilan tenglashtirmagan, san bunaqa fikrda bo'lmagan, san'at tanlagan yo'ling to'g'ri, chunki keyin o'zim o'tib ketardim deb aytardimki, musiqa bu kerak emas narsa deganlari bo'ldi-da. Keyin men shunda o'zim kinoni ko'rdim-da, kinoni ko'rib, eshitib tursam, albatta bir joylarida qanaqadir musiqa. Keyin o'zimcha o'sha musiqani olib tashladim. Olib tashladim-da, men aytdimki, agar mana shu kinoga ham shu musiqani qo'ymasa, bu hech qanaqa ko'rib bo'lmaydigan bo'lib qoladi. Xuddi shunday. Ko'rib bo'lmaydigan bo'lib qoladi. O'shaning uchun insonning hayotida musiqa, san'at, adabiyot bevosita buni rivojlanishida o'sha insonning ruhiy boy bo'lishiga bu bevosita aloqador narsa ekan. O'shaning uchun o'zimni yupatgan paytlarim ko'p bo'lgan. Kuy bu ilohiy bilan biz ruhimizni tarbiyalayapmizmi yoki o'sha jazavalar bilan o'sha shaytoniy yo'lga kirib ketyapmizmi ortiqcha behayolliklar bilan? Menimcha san'atning vazifasi, adabiyotning, musiqaning vazifasi mana shu tig' ustida turibdi. Oltin o'rtasini topishimiz kerak. Topishimiz kerak. Chunki biz tig' ustida yuramiz. Agar shoir tig' ustida o'tib ketadi, agar u nafsining yo'liga kirsa, o'sha tig' uni o'zini yuragini kesadi. Agar u ruhining yo'lidan yursa,
ikki qanot bo'lib, so'zning o'zi, qo'shiqning kuyining o'zi yuksaklikka olib chiqadi deb o'ylayman. Buning uchun nafsga berilish kerak emas. San'atni, madaniyatni vosita qilish kerak emas deb o'ylayman. Va buni har bir insonni o'zi ijodkorning o'zi belgilaydi va sizning onangiz ham xuddi mana shu san'atni sof yo'lini, o'sha mashaqqatini tig'ning ustida, pichoqning ustida yurib o'tdi deb o'ylayman. Onam qiziq voqealarni aytib berardilar. Menga aytardilarki, biz yoshligimizda dedilar, o'sha ot, arava, eshak, arava bo'lar ekanda, shunda borishar ekan endi. Masalan, o'sha borishganiga faqat non berishar ekan. O'sha nonni olib yeyishganini o'zi bir baxt bo'lgan ekan deb o'ylaydi. Lekin biz dedi, juda ham bir xursand bo'lganmiz. O'sha qaytishda ham ashurlar kuylay chalib etib shunaqa qilib kelardik. Insonlarni o'sha xursand qilganimizga, insonlarni o'sha bir ko'nglini ko'targanimizga ruhiy, o'zimiz ham ruhiy oziq qopdik. Shukronalik shunchalik baland bo'lgan, qanoat shunchalik baland bo'lgan. O'shaning uchun o'ylaymanki, har bitta insonda to'g'ri, endi moddiy tarafini hozir umuman moddiy taraf kerakmas deysa ham noto'g'ri bo'ladi. Lekin o'sha moddiy taraf bilan ma'naviy taraf ikkalasi bir-biriga mutanosib bo'lishi kerak. O'sha moddiy boylik ma'naviy komillikka xizmat qilishi kerak. Vosita bo'lishi kerak. Lekin ma'naviyat moddiyatga qul bo'lishi kerak emas. Bugun ko'proq san'atning ichiga emas, balki sahnaga tezroq kirib borayotganlar ko'proqmi deb o'ylab qolaman. Sahna belgilaydi, lekin sahnada uzoq qoladiganlar asl ijodkorlar bo'ladi. Uning yuki og'ir bo'ladi. 70 yildan ortiq ishladilar. 70 yilgacha teatr sahnasida o'sha oxirgi o'sha spektakllardan bittasi Devona spektakli. Mana kechagindan ham ko'rsatdi shuni. O'sha 80 yoshdan oshganlarda o'sha spektaklda o'ynaganlar. Qarang. O'shanda qo'shiq ham aytganlar, o'sha jonli ijroda o'sha qo'shiq yozilgan ekan. O'shani yaqinda ham esladik, ko'rib. Endi ular juda ham fidoi bo'lishgan. O'sha o'ylaymanki, hozir biz ham shu baribir san'at yo'liga kirganimizdan keyin o'sha ota-onalarimizdan o'sha fidoilikni o'rganishimiz kerak. Ko'p qo'shiq yaratishingiz mumkin edi shu ichki potensialingiz bilan, xazinangiz bilan. Kamroq yaratasiz. Endi afsuslarim ham bor, endi ko'proq ishlash kerak, to'g'ri, ko'proq izlanish kerak, ko'proq. Endi bunga ham bilasizmi, juda ham ko'p kuch kerak bo'ladi baribir yaratishga. Mana yaratgansizga shaytanatdagi o'sha qo'shig'ingizni eslang. U ham tasodifan bo'lmasa kerak. O'sha bitta qo'shiqda ichida ham qanchalik ruhiy quvvat bor. Qanday yaralgan? Bu qo'shiq ham endi o'zicha yaralmagan, lekin juda mehnat qilganmiz. O'sha paytda Yodgor akam yetib yurardilar, shu gastrol safarlarda birgalikda bo'lganmiz. Yodgor akam, Erkin akam shunda aytardilarki, men yaqinda shunaqa shaytanat video filmini o'ylab qo'yganman, shuni boshlayman. Shunda san qo'shiqlarni ham ijro etasan, o'zing o'ynaysan ham dedilar menga. Qo'limdan kelarmikan desam, keladi, o'ynaysan, ko'ramiz. Hamma muzikasini yozasan, lekin shu qanaqadir ish bilan bo'lib ketib, oxirida bitta shu qo'shiq qolganda ko'rishib qoldik. Yodgor akam bilan ko'rishib qoldik, she'rni berib, mana shu she'r, shuni qo'shiq qilish kerak, lekin 5-6 ta odam qiladi buni. Kimniki yaxshisi o'shanga o'sha yetardi. Menga sal g'alati tuyuldi. Og'irvatdimi? Yodgor akam. Ijodiy raqobat. Chunki Yodgor akam. Yodgor akam men uchun endi akam. Akam deyman-da endi. Aytdimki, menga ishonmadilarmi deb o'yladim-da keyin. Aytdim, endi ko'pchilik aytadigan bo'lsa, hozir men buni qilsam, endi mani qo'shig'im bo'lmasdan boshqani qo'shig'i bo'lib, qanaqa bo'larkan bu? Sizni ko'pkariga tashladi-da endi. Ha, shunaqa bo'ldi. Keyin sovrinni kim tortsa o'shaniki. Oradan 2 kun o'tgandan keyin Yodgor akam yana qo'ng'iroq qildi. Assalomu alaykum Yodgor akam. Nima bo'ldi dedim, aytdim. Bo'ldi, qara ko'r qi bo'ldingmi dedi ashular, aytdim. Bir pasta bo'lmaydi san, nimaga bo'lmaydi? Qilishing kerak. Keyin men aytdimki, 3-ta 4-ta odamga berdim bo'ldingizmi buni desam, sen ular bilan ishing bo'lmasin. Sana ashuling qo'l qiziqtiradi, tushundingmi?
qanaqadir bir hissiyot bo'lganmi yodgor ekanda ham. Shu bilan keyin onamlarni yonlariga kirdim endi. Balki atay aytgandirlar, balki shunaqa qism tezroq, qiziqroq bo'ladi. Yo'q, haqiqatda bergan ekanlar. Rostdan ham. Ha, boshqalar ham tayyorlashgan, eshitganman. Keyin mana shunaqa tuptilar desam, endi hadib o'ldim qo'ydim degan qo'shiqlarni kuylayverasanmi? Mana shunaqa jiddiy narsalarni aytish kerak. Estarlik bo'lib qoladi, yodgor ekan aytgan bo'lsa biladi bu narsani. Aytgan bu estarlik bo'lib qoladi degan. Shu bilan keyin kirib 3 kun 4 kun studiyada o'sha qolib uxlamasdan yotib olib shu nima qilib, lekin hatto odam ishlasa, o'ylasa chiqarkan, lekin juda ancha ko'p nima deydi, energetikam ketgandi zamonda. Insoniyasi. To'g'ri. Shundan keyin olib bordim. Yodgor ekan. Mana qo'shiq qanday yaratish kerak? Mashinada o'tirib eshitiladi. 3-4 marta eshitiladi. Men o'tiribman endi keyin. Buni ovozini balaroq yozganda skripkalarni ko'paytirgan. Indamasdan o'tiribman. Mayli endi sen ketavergan. Men yana eshitishim kerak edi-da, yodgor ekan qolib keyin hikmatni yana eshitib, o'sha sahnalarni hammasini ko'rib turadi o'sha yerda. Ungacha bularingiz bo'lgan. Nima deganlar endi deb. Nima deganlar? Men endi bilmayman men. Masalan, endi baribir o'zini baribir aytgan qo'shig'ini baribir zo'r chiqdi, unaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi, bilmas ekan. Menda bilinmaydi shu narsalar. Men juda unaqa bir qoylatib qo'ydim degan fikr bo'lmaydi. Qanday belgilaysiz baribir mezonni? Kim belgilaydi? Tomoshabin belgilaydimi? O'zingizmi yoki o'zining e'tirofi? Ko'proq men shu insonlar kelgan eshitib, keyin hamkasblarim eshitib, san'atkorlarning fikriga ko'proq ahamiyat beraman. Onam fikrlarigacha. Onam fikrlariga ham, onamga ma'qul bo'lgan qo'shiq bilardimki, ko'pincha ma'qul bo'ladi. Keyin o'sha san'atkorlar, masalan, katta-katta o'sha qadishi deganlar. Mana shu ota qo'shig'ini ham shunaqangi nima bo'lganki, o'sha katta san'atkorlarimiz, katta o'sha o'zimizni hamkasblarimiz, ustozlarimizni eshitib, shu qo'shiq yaxshi bo'pti. Degandan keyin sal ko'nglingiz taskin topgan. Taskin topganman. Yoqibdi. Demak, uddalabman. Qo'limdan kelgancha ancha uddalabman deganman, lekin baribir bilmayman, baribir unaqa jiq qo'ydim degan fikrim yo'q. Onangiz oldiga kirdingiz. Maslahat so'rayapsiz. Onangiz qo'y, yozma desa, nima qilardingiz? Boshqacha siz aytganlarida. Menimcha o'sha ilhomni onangiz bermadilarmi? Onam ham ilhom berdilar o'sha paytda, lekin baribir menimcha endi yodgor ekanim uchun ham yozardim o'shanda. To'g'ri. Lekin bor kuchingizni safarbar qilgansiz o'sha bitta qo'shiq uchun. Endi onamlarni gaplaridan keyin kirib shunday tez bo'lgan qo'shiqlarimdan o'sha shaytanat qo'shig'i tez bo'lgan. Shuni 4 kunda yozganman. Qoyil. Qolgan qo'shiqlarim uzoq bo'lgan. Qaysi qo'shig'ingiz onangizga eng ma'qul kelgan? Ota qo'shig'ini, shayton qo'shig'ini, o'sha go'zalim sanni yaxshi ko'rardilar, yaxshi derdilar. Keyin suhbatingga tashlanaman, sevgimga sevgilim, vafolaring shumi qo'shig'ini aytganda ham bu ham yaxshi bo'pti deganlar. Eng maqtagan joylari. Lekin unaqa ko'p maqtamasdilar. Baribir ovozingni kamchiligi bor, vokalga borishing kerak. Napasini to'g'ri qilish kerak, fikrlarni berardilar. Xo'sh, onangizdan qolgan sizga eng go'zal sovg'a yoki esdalik yoki ne'matmi, merosmi? Endi o'ylayman, mana shu san'atni yo'li qoldi onamdan menga. To'g'ri. Chunki onamlar orqali mana shu san'atga kirganman, shu san'atiga yo'l hozirgacha mana davom etib, endi shogirdlarga qo'limizdan kelgancha yo'llar ko'rsatyapmiz. O'ylayman, shu hammasi onamdan qolgan deb o'ylayman. Sizning kuchli jihatingiz? Kuchli jihatim, men bitta narsa aytgan narsamga albatta erishishga harakat qilaman. Oxirigacha olib boraman boshlagan ishimni. Ojiz jihatlaringiz? Ojiz jihatlarim rahim bilman juda ham. Kechirimlimisiz? Kechirimliman. Kechirimlilik bu nima, insonning kuchli jihatimi yoki ojiz jihatimi? Bilmadim, lekin yoshlik paytlarimda juda bir kechirishim qiyin bo'lardi. Yoshim katta bo'lgandan keyin
kechirimliroq bo'lib qolganman. Donishmandga aylanyapsiz. Har qalay nimalarni kechirasiz, nimalarni kechirmaysiz va kechirib bo'lmaydi deb o'ylaysiz? Do'stlarning qilgan xiyonatini kechirish juda qiyin bo'ladi. Keyin ochig'ini aytsam, keyin o'g'irlikni ham yoqtirmayman, masalan shu narsangizni o'g'irlaydi. Qo'shiqlaringizni o'g'irlaydi, shularni ham yoqtirmayman. Bunday o'g'irlar ko'pmi hayotingizda? Endi ko'p bo'lmasa ham uchrab turadi. Qanday qaraysiz o'shalarga? Aytasizmi? Ayta olasizmi? Aytadiganlarimga aytaman, masalan. Qanday qabul qiladi? Ohanglaringizni indini o'g'irlab ketgan. Endi baribir uni javobi bor deb o'ylayman. Siz bilasizmi, xalq unchalik bilmayapti. Ichingizga og'ir botadimi? Vaholanki siz uni og'rib, intilib, istirob bilan yaratgansiz o'sha narsalarni. Endi men o'ylaymanki, xalq baribir biladi. Biladi? Biladi, xalq biladi. Asosan shu qo'shiqchi namandalari, shu musiqadan xabardor, san'atdan xabardor bo'lgan insonlar albatta bilishadi. Munofiqlik qanday qaraysiz bunga? Sizga boshqa, orqaga boshqa. Shunchaki bilmaslikka olib ketasizmi yoki men uni insonlar bilan aloqa qilmaslikka harakat qilaman. Chunki bilmayman, shu hayotimdan o'chirishga harakat qilaman uni insonlarni. Qanday bir muammo bo'lsa, qanday aylanib o'tasiz yoki sakrab o'tasiz yoki umuman qaytib ketasiz? To'siq bo'lsa hayotingizda. Muammolar bilan kurashishga ko'proq harakat qilaman. Yechim topasiz-a? Bartaraf qilishga harakat qilaman. Hayotingizda 3 ta yo'l bor. Borsa kelar, borsa kelmas, borsa xatar yoki borsa kelar, borsa xatar, borsa kelmas. Deylik, shunday bir muammo bor, o'ylab ko'rasiz. Qilsam bo'ladi yoki qilish kerak emas yoki umuman nima bo'lganda ham shuni qilishim kerak. Xullas, mana shu 3 ta yo'ldan qaysi birini tanlaysiz? Borsa kelar, borsa xatar, borsa kelmas. O'zingizni kenji botirmi yoki o'rtanchi botirmi, to'ng'ich botirmi o'rnida qo'yib ko'ring, qaysi botir bo'lardingiz? Bilmadim, endi hozirgi paytda har bitta ishimni o'ylab qolardim, lekin. Hozir. Hozirgi paytda. To'ng'ich botirsiz. Yoshlik paytingizda bo'lsa, borsa kelmasga ham boraverasiz. Kenji botirsiz. Lekin yoshingiz katta bo'lgan keyin endi baribir o'ylaysiz, chunki sizga masalan suyanganlaringiz bor. O'shalarni hozir borsa kelmasga borsangiz, siz bo'lmay qolsangiz, ular qiynalib qolishi mumkin degan fikrlaringiz ham bo'ladi-da, albatta. Shu yoshga yetib baribir so'rash g'alati-yu, lekin baribir o'sha savol, an'anaviy savol. Ishq bu sharpadir degan ekan Lara Shuka. Ishq, muhabbat sizning nazdingizda nima u? Bu sharpami, xayolmi, hayotmi? Yoki insoniy bir kuchmi yoki armonmi, nima u muhabbat? Muhabbat insonlarga beriladigan ne'mat deb o'ylayman. Siz uchun, sizning hayotingizda? Mening hayotimda ne'mat deb o'ylayman. Chunki endi u qanaqangi ne'mat bo'lishi mumkin. Masalan, u shirin bo'lishi ham mumkin, achchiq ham bo'lishi mumkin. Nordon ham bo'lishi mumkin. Achchiq muhabbat bo'lishi. Peshanaga bog'liq deb o'ylayman. Har bitta insonni peshanasiga, omadiga bog'liq deb o'ylayman. Agar inson o'sha peshanasiga yozilgan bo'lsa, yaxshi muhabbat, yaxshi o'sha, chunki muhabbat bir taraflama bo'lmaydi. To'g'ri. Muhabbat bir taraflama bo'lmaydi. Bu ikkita odamni bir-biriga bo'lgan muhabbati bo'lishi kerak. O'shanda o'sha muhabbat chiroyli bo'ladi, o'sha muhabbat shirin bo'ladi. O'sha muhabbat baxt keltiradigan muhabbat bo'ladi. Uning o'rni qayerda hayotingizda, ijodingizda, qalbingizda? Muhabbatning o'rni. Muhabbatni uni butun hayotda bo'ladi. Hayotingizda. Hayotimizda bo'ladi muhabbat. Chunki muhabbatsiz hech narsa bo'lmaydi. U muhabbat edi faqatgina sevgili yorga bo'lgan muhabbat. Endi u muhabbat mana onaga bo'lgan, farzandga bo'lgan muhabbat, vatanga, yori birodarligi bo'lgan muhabbatdi baribir. Endi inson yuragida baribir muhabbatsiz inson bu o'ylaymanki bo'shliqqa o'xshab qoladi. Juda yosh o'ylangan ekansiz-da. Onangizning talabi bilan shunaqa bo'lganmilar yoki? Yo'q, muhabbat bo'lgan, albatta. Muhabbatsiz bo'lmaydi. Keyin
Şu muhabbet orqali turmuş qurganmiz. Hazır mana hozir 2019-yilda 40 yil bo'ladi. Katta nabiram Shohruh. U 20 kirdi. Bundan keyingisi Shohjahon, Jahongir deymiz biz. Jahongir 18 yoshda, u ham san'atga qiziqadi. San'at institutida o'qiydi. Keyin eng kichkina nabiramiz u Firdavs. Firdavs hozir men bilan birlikda ko'rsatuvlarga ham qatnashdi, chiqdi. Talabchanmisiz yoki e'tirozlaringiz ko'proqmi yoki e'tiroflaringiz ko'proqmi? Bo'rlaringizga nabiralaringiz. Bularga e'tiroz albatta, e'tirozlarimiz bor. Shu torli asboblarni ko'proq chalib, musiqa asboblarini chalib, rubob, tor, dutor, masalan, tambur, gitaralarni o'rganganman. Fortepianoga kelganda yaxshi o'qimaganman fortepianoni. Hozir menga armon bo'lib qolgan. Hozir o'shaning uchun kichkina nabiramni o'sha fortepianoga ko'proq o'qigin deb pianino olib berdim. Pianinoni fortepianoni chalsang, keyin o'zing aranjirovka qilishing mumkin. O'zing masalan bironta yaxshi asarlar yozishing mumkin deb hozirdan endi harakat qilaman o'rganishiga. Vaqt bekor ketmasin. Bekor ketmasin. Mo'jizaga ishonasizmi? Hayotda real voqelikda bo'lishi mumkin bo'lmagan bir narsani orzu qilasizmi? Nimani orzu qilasiz, masalan? Xayolingiz uchib ketishnimi? Yoki biron yoqqa tap etib borib paydo bo'lib qolishnimi? Shunaqa bo'ladiki, ijodkor odamlarda shunchaki xayol surish. Endi qanotingiz paydo bo'lib qolishimni? Yo'q, men endi yoshligim qaytib kelishini ko'proq xohlardim. Sabab. Keyin yoshligidagi bo'lgan o'sha xatolarni qaytarmaslikka harakat qilardim. Masalan, qaysi xatolaringizni? Xatolar juda ko'p bo'lgan. Endi masalan, eng og'ir xatoyingiz. Sho'x bo'lganmiz. Keyin masalan, o'sha sho'x ko'chalarga ham kirib ketgan paytlarimiz bo'lgan. Juda masalan, endi keyin o'sha ota-onalarimizning aytganini qilib qilmagan paytlarimiz bo'lgan. Keyin mana o'qish oladigan bo'lsak, endi juda yomon o'qimaganman, lekin ko'p darslarni qo'yib yuborgan paytlarim bo'lgan. Hozir agar shu men bolaligimga qaytadigan bo'lsam, yaxshi o'qirdim. Yana ham ko'proq kitob o'qirdim. Keyin musiqa sohasida ham bilimlarimni juda ham oshirgan bo'lardim. Chunki musiqa sohasi bo'yicha ketgan bo'lardim agar yosh bo'lib qolsam. Lekin bilimlarimni ancha mustahkam qilgan bo'lardi. Masalan, fortepiano, o'sha kompozitorlik, mana shu sohalar bo'yicha ancha bilimlarimni puxta qilgan bo'lardim. Ya'ni boshqa bir kasb egasini bo'lishni bir o'ylab qo'ygan bo'larmidingiz? Boshqa kasb ustasi deylik. Agar san'atkor bo'lmaganingiz. San'atkor bo'lmasam, men aviasozlikka qiziqqanman. Balkim o'sha aviasozlikda avia konstruktor bo'lishim mumkin edi. Lekin hozirgi paytda o'ylab ko'rsam, agar san'at bo'lmaganda men zerikib qolar ekanman-da juda ham. To'g'ri. Chunki hozir ham uyga borganda musiqa asboblari bor, baribir o'shalarni chalib bir nima qilishim kerak edi. Bir kun chalmasam, ikki kun chalmasam, uchinchi kuni o'zimga o'zim chalib, keyin bevosita mana san'at bilan ham mana o'sha hozirgi paytda mana qilib yurgan ishlarimni oladigan bo'lsangiz, masalan, hozir mana musiqa maktabining direktorligi bor. Bu ham menga kerakli, mana bolalar bilan. Keyin mana hozir litsenziya komissiyasi bor. Yetta ham o'sha birinchi bor litsenziya olgan bolalar bilan ham ko'rishib, o'shalarning iste'dodini ko'rib, baribir o'sha bevosita san'at bilan bog'liqdi qilgan ishlari. Chunki o'sha menga shu san'atda bo'lish kerak menga. Bu farqi yo'q qanaqa. Qo'shiq aytamanmi, aytmaymanmi? Bu sizning ruhiy ehtiyojingizmi yoki mas'uliyatmi, majburiyatmi? Endi balki hammasidir. Ruhiy ehtiyojim bor. Keyin mas'uliyat, majburiyatni oladigan bo'lsak, bilasizmi men? San'at oldidagi majburiyat. San'at oldidagi men onam bilan otam oldidagi majburiyat. To'g'ri, shuni nazarda tutdim. Ko'pincha men aytamanki, men ota-onam mana shu san'at yo'lida o'tib ketishdi. To'g'ri. Shuning uchun men
har bitta qiladigan fikrlarimni ham, aytadigan gaplarimni ham yurakdan to'g'ri muhokama qilishga harakat qilaman. To'g'ri. O'shaning uchun xolis. Xolis men. Kerak bo'lsa tanqidiy qudrat, baholi qudrat, lekin xolis. To'g'ri. Hech qanaqa masalan u menga bir moddiy tarafi ham, boshqa tarafi ham hech qanaqa tarafi kerak emas. Asl san'at uchun. Asl san'at uchun to'g'ri fikrimni aytasiz. Keyin o'sha xohlaymanki bizni o'sha vatanimizdagi bo'ladigan san'at yo'nalishi ham to'g'ri bo'lsa. Ertaga boshqa millatlar ko'rganda ham kamchiligini topa olmasin-da, qaytangi o'sha bir ko'klarga olib chiqsin. Har tomonlama, masalan, endi milliy yo'nalishimiz yaxshi. Milliy yo'nalishimiz juda katta bazaga ega. Endi zamonaviy qo'shiqchilik ham shunaqa bo'lsin. Shu plagiat bo'lmasin, bir-biridan o'g'illash bo'lmasin. Ko'chirmachilik bo'lmasin. Keyin hali saviyasizlik. O'sha hali qo'ldan kelgan kelmagan odamlar o'zicha matnni bir hech narsaga arzimaydigan narsalarni yozmasdan o'sha hammasi o'zini qonun-qoidalari bilan, o'zini yo'nalishlari bilan chiroyli bo'lsin degan xohishim bor. Shu niyatingizga albatta yeting. Bu chiroyli xohish, istak, maqsad sizni bundan ham baland cho'qqilarga olib chiqsin. Sizgacha bo'lgan asl san'at ildizlari bizdan keyin ham sizdan keyin ham xuddi shu asilligicha keyingi avlodlarga yetib borsin. Juda chiroyli suhbatingiz uchun rahmat. Shu maqsadlar, shu tilaklar bilan bugungi suhbatimizga yakun yasasak. Rahmat. Sog' bo'ling. Tashrifingiz uchun yana bir bor tashakkur. Sog' bo'ling. Eslatib o'tamiz. Ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni el sevgan san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Azim Mullaxonov bo'ldilar.